Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi siz bilan o'tadigan mavzumiz, demak, laboratoriya ishimiz mavzusi neytrallanish usulida suvni karbonat qattiqligini aniqlash. Demak, bizaga neytrallanish usuliga oldingi darsimizda sizda o'sha titrometrik analizda, demak, birinchi titrometrik analiz usullari nechiga bo'linardi? Titrometrik analiz usullari nechiga bo'linardi? Kim aytadi? Demak, birinchisi kislota asosli, ya'ni neytrallash usuli orqali titrlash. Ikkinchisi qaysi ikkinchisi? Oksidlanish qaytarish usuli. Uchinchisi kompleks hosil qilish va to'rtinchisi cho'ktirish usuli edi. Demak, biz bugun o'sha oldingi safar siz bilan neytrallanish usulida siz bilan o'sha laboratoriyada ishchi eritma tayyorlash va uni konsentratsiyasini aniqlash mavzusi edi. Ya'ni bunda biz siz bilan, demak, natriy gidroksidini oladigan bo'lsak, natriy gidroksidan to'g'ridan-to'g'ri standart eritma tayyorlaymizmi? Kim aytadi? Tayyorlab bo'lmaydi. Chunki natriy gidroksidimiz, demak, gigroskopik modda bo'lganligi uchun biz uni, demak, oldin suv qo'shib, ma'lum bir miqdorda ishqorda olib, eritmasini tayyorlab olib, uni nima bilan titrlardik? Shavel kislotasini, demak, standart eritmasi bilan titrlardik. Shavel kislotasini, standart eritmasini biz taroziga tortib olamiz, chunki formulasiga tarkibi javob beradi. O'shaning uchun analitik tarozida o'sha 0.1 normalga kerak bo'lgan miqdorni tortib olib, siz bilan standart eritmasini tayyorlab, nimasini aniqlagandik? Normalligini aniqlagandik. Va normalligini aniqlagandan keyin biz bilamizki, suyultirish formulasi bor. Suyultirish formulasi asosida biz ishqorni 0.1 normallik 250 ml nimasini eritmasini tayyorlab olgandik va undan keyin biz o'sha eritma orqali sizga berilgan o'sha alkivot qismidagi har xil kimgadir xlorid kislota bergandik, kimgadir nitrat kislota va kimgadir sulfat kislotani berib, uni foiz konsentratsiyasini aniqlagan edik. Endi bugungi ishimizning mohiyati to'xtalib o'tadigan bo'lsak, avvalambor sizga yana bir marta eslatma sifatida aytib o'tib ketish kerak. Demak, biz neytrallanish usulida titrometrik analiz deganimizdan keyin o'sha neytrallanish usulida suvni karbonat qattiqligini aniqlaydigan bo'lsak, masalan, biz 1 ml suvni oladigan bo'lsak, o'sha 1 ml ichidagi, demak, suvni karbonat qattiqligini qaysi moddalar berardi? Demak, bizada o'sha suvimizni tarkibida agarda suvimizni tarkibida agarda kalsiy iyonlari bilan magniy iyonlari umumiysi bizada suvimizni umumiy qattiqligini beradi, to'g'rimi? Undagi bizada, demak, kalsiy gidrokarbonat va magniy gidrokarbonatlar esa bizada suvimizni vaqtinchalikgina karbonat qattiqligini beradi, to'g'rimi? Demak, bu karbonat qattiqligini aniqlashimiz uchun biz hozir aytganimizdek, o'sha 1 ml'da masalan, kalsiy gidrokarbonat bilan magniy gidrokarbonat miqdori qancha? Endi sizda laboratoriya ishida biz siz bilan aynan 1 ml emas, o'sha berilgan alkivot qism. Alkivot qism nima edi? Kim aytadi? Demak, aniqlanish uchun oladigan eritmamizni biz miqdorini alkivot qism deymiz, ya'ni o'sha ishimizda berilgan bo'lsa 15 ml bo'ladigan bo'lsa 15 ml. Bizning bugungi ishimizda, demak, suvni vaqtinchalik qattiqlik aniqlashda 100 ml'dan foydalanamiz. Sabab nima uchun 100 ml? Kim aytadi? 50, masalan 25, 75 olsak bo'lmaydimi? Demak, 100 ml'ni olishimizga sabab kunni sovuq issiqligi ham, o'sha suvimizni sovuq issiqligi ham ta'sir qiladi. Shuning uchun biz ko'proq sovuqroq harorat bo'ladigan bo'lsa, 15-20 gradus atrofida bo'ladigan bo'lsa, 15 gradus atrofida bo'ladigan bo'lsa, biz 100 ml eritmadan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Endi shu bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak. Darsimizda neytrallanish usulini biz aniqlashdan nimaga erishishimiz mumkin? Bu nimaga kerak? Biz bilamizki, viloyatlarni kesimida oladigan bo'lsak, turli hududda suvlarimizni qattiqligi qanaqa holatda? Har xil holatda. Masalan, vodiy tarafdan Toshkentga keladigan bo'lsak, suvlari masalan yumshoq suvga to'g'ri keladigan bo'lsa, bu yoqqa qarab ketadigan bo'lsak, masalan, Qashqadaryo, Surxondaryo yoki bo'lmasa Buxoro, Xorazm, Qoraqalpoq qarab ketadigan bo'lsak, suvimizni qattiqligi nima qilib boradi? Ortib boradi. Biz bevosita, demak, sanoatda biz
bizani kadrlarimiz, bizani mana kimyoviy texnologiya yo'nalishi o'tirib turibdi. Kimyoviy texnologiyada hamma kimyo sanoatda nima ishlatamiz? Suv ishlatamiz. Suvni zavodga foydalanishdan oldin uni biz xohlaymizmi yo'qmi, nimasini aniqlashimiz kerak? Qattiqligini aniqlashimiz kerak. Demak, bugungi ishimiz siz bilan bugungi ishimizdan maqsad suvni karbonat qattiqligi, ya'ni vaqtinchalik qattiqligini aniqlash. Buning uchun nima qilamiz biz? Demak, konstitutsion kolbaga nima solamiz? Birinchi bo'lib suv. Demak, 100 ml suv va keyin nima qo'shamiz? Indikator. Qaysi indikatordan foydalanamiz? Demak, bizada suvimizdagi kalsiy gidrokarbonat bilan magniy gidrokarbonat suvimizga qanaqa muhit beradi? Nima uchun biz neytrallanish usuli deb aytamiz? Demak, qisman ishqoriy beradi. Demak, bizada neytrallanish usuli, ya'ni vodorod konsentratsiyasi nima konsentratsiyasi bilan aniqlaymiz? Gidroksid konsentratsiyasi bilan aniqlaymiz. Demak, bizada aniq o'lchash uchun ishlatadiganimiz buyuretka bilan pipetka hisoblanadi. Buyuretkamiz biz aniq konsentratsiya olishimiz uchun mor pipetkasidan foydalanishimiz kerak aslida. Bugun siz bilan bizada laboratoriyamizda mavjud bo'lgan, demak, silindrdan foydalanamiz. Silindrga 100 ml suvni o'lchab olamiz. Nima qilamiz? Demak, metilarang rangi qanaqa bo'ladi? Demak, o'zi oranjiy bo'lgani bilan suvga qo'shganimizdan keyin demak sariq bo'ladi. Demak, sariq holatda biz qaysi holatgacha titrlaymiz? Qizg'ish holatga o'tgancha titrlaymiz. Hammaga tushunarlimi laboratoriya ishi? Demak, tushunarli bo'lsa, tayyorla. Demak, laboratoriya ishini bajaramiz. Mana laboratoriya ishi bizada nima tayyor mana. Kelinglar. Buyuretkada bu, demak, titrantimiz, to'g'rimi? Demak, konsentratsiyasi aniq bo'ladigan bo'lsa, demak, bizada nima bo'ladi? Titrlangan eritma bizada tepada turibdi. Endi biz siz bilan, demak, o'sha aniq hajmda olingan, demak, suvimizni qattiqligini aniqlaymiz. Jadval yozib olamiz, hamma jadvalni. Demak, jadvalni yozib olamiz. Demak, ishni necha marta takrorlashimiz kerak bitta ishni? 3 marta takrorlashimiz kerak. 3 marta qachonki bizada 3 marta takrorlashimiz kerak, bir-biriga yaqin natija olguncha. Agarda bir-biriga yaqin natija chiqmasa, ishimizni yana nima qilishimiz mumkin? Takrorlashimiz mumkin bo'ladi. Rangi intensiv bo'lishi kerak, to'g'rimi? Va titrlayotganimizda rangini o'zgarish sohasi nima qilish kerak? Tez bo'lishi kerak, to'g'rimi? Tez bo'lmasa, biz uni ko'ra olmaymiz va undan keyin yana qanaqa bo'lishi kerak? Qaytar bo'lishi kerak indikatorimiz. Chunki qaytar jarayon bo'lmasa, biz uni nimasini sezgirlik darajasi kamaytirib yuboramiz va aniqlay olmay qolamiz. Takrorlaymiz. Demak, biz 0.1 normallikni bugungi laboratoriya ishimizda ahamiyat berishimiz kerak. Bugungi laboratoriya ishimizda 0.1 normallik eritmani biz fiksionaldan tayyorladik, fiksionaldan. Biz aniq standart eritmani agarda konsentratsiyasini aniqlamoqchi bo'lsak, fiksionaldan tayyorlaydigan bo'lsak, natijamiz aniq chiqadi. Chunki u yerda o'lchangan miqdori kavsharlarni o'sha plomba holatda, yopilgan holatda bo'ladi. Biz undan tayyorlaydigan bo'lsak, demak, natijani aniq olishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi natijamiz 208. Demak, 208 mana.
Demek formülaya koyadigan bo'lsak, formülaya koyadigan bo'lsak, nima bo'ladi? O'zimda bo'yoq bor. 0 1 2 Qayerga nechini qo'yamiz? Endi nima edi? 01. Qancha hajm ketdi? O'rtacha, bundan o'rtacha mana ko'rinib turibdiki, 3 ga bo'lsak ham nima ichi bo'ladi? 2 8 bo'ladi. Shuning uchun biz bu yerga 2,8'ni qo'yamiz. Demek 1 litr uchun bo'ladigan bo'lsa, suvimizning nimasi qanchadi? 100. Demek javobi ham 2,8 chiqadi. Demek 2,8 chiqdi. Demek 2,8 chiqdi. Bu nima degani? Suvimizning karbonat qattiqligi. Yaxshi. Yana bu nimani miqdori edi bu? Demek bu yerda bize magniyimiz bilan kalsiyimizni nimasini oldik? Miqdorini topdik bize. Suvni karbonat qattiqligini bize de aniqlashdi. Bize demek aniqlash jarayonida demek kalsiy bilan magniyni umumiy miqdorini topib oldik va shu orqali bize siz bilan suvimizni demek vaqtinchalik qattiqligini aniqladik. Demek bize oldin tushuntirib ketuvdim. Unchalik aniqlik bo'lmaganga o'xshaydi. Shuning uchun yana bir bor ta'kidlab o'taman. Bizadagi bu suv 2,8 gidrokarbonatni hisobidagi kalsiy bilan magniyni demak konsentratsiyasi. Bundan tashqari bu bize siz bilan suvni qattiqligini aniqladik bo'ldi, bize ichishga yaroqli degan hal xulosaga kelmaymiz bize. Bu yerda chunki suvimizni tarkibida kalsiyni yoki bo'lmasa magniyni boshqa tuzlari ham nima qilishi mumkin? Mavjud bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bize bu konsentratsiya bize yaxshi suv deb aytishga hali ertaligini bilamiz. Keyingi darslarimizda titrlashni yana qaysi usuli bor edi bizda? Kompleks analitik usuli bor. Kompleks simetriya usulida to'xtaganimizda o'sha aminopolikarbon kislotalar yordamida bize o'sha suvimizdagi demak kalsiy magniy ionini umumiy konsentratsiyasini aniqlab, suvimizning umumiy qattiqligini aniqlab olamiz. Unda bize siz bilan indikator sifatida kompleks simetriyada foydalanishimiz mumkin metal indikatorlar deyiladi, metal indikatorlar. Ya'ni bize suvga qo'yishganimizda mana shu jarayonni aniqlashdi. Mana shu jarayonni aniqlashdi. Suvga indikatorni qo'yishganimizda dastlab indikatorimiz kalsiy magniy ionlari bilan bir katta. Undan keyin biz o'sha kompleksion titrlaydigan eritmamiz bilan titrlasak, o'rin almashish hisobiga o'rnini egallash evaziga o'sha ekvivalent nuqtaga kelgandan keyin bizada o'sha nimani suvimizning umumiy qattiqligini ko'rsatib beradi. Hammaga